ikki million yillik tarixni yuz dona buyum bilan aks ettirish katta mas'uliyatdir ammo xuddi shunday vazifa avstraliyadagi milliy muzeyda ochilgan unda toshdan yasalgan mehnat qurollaridan tortib sopol buyumlari o'rin olgan buл cчындыгында биздин тарых адам баласынын эки миллион жыл аралыгындагы жашоосу мындагы экспонаттар дүйнөдөгү эң алдыңкы делген музейлерден алынып келинди ko'rgazmadagi buyumlarning barchasi britaniya muzeyidan olib kelingan ushbu asarlarni joylashtirishga tashkil etuvchilar bir hafta vaqt sarflashdi. Really Barin bir бөлмөгө жайгаштыруу бул өзгөчө qadam. jahon tarixi yuzta buyumda deb nomlangan ekspozitsiya faqat avstraliyada emas bir necha o'lkalarga ham ko'rsatilgan jumladan birlashgan arab amirligi ham bor shuningdek mazkur ko'rgazma kanberrada keyingi yilning yanvar oyiga qadar davom etmoqchi